Ijtimoiy tarmoqlar orqali bizni kuzatayotgan aziz do'stlar. Bizlar mana Sankt Peterburg shahrida jo'nayapmiz. Hozir Jizzax oblastigamiz. Mana palkalar ГАИ ni palkalari bilan. Mashinalarni bog'in. Girsan oraya. Mana do'stlar, layklar bosib qo'llab-quvvatlashni unutmangizlar. Bitta layk sizlarda. Shu bolalar bilan xudo xohlasa Sankt Peterburg shahriga yetib boramiz mana. Layklar bosib qo'llab-quvvatlashni unutmangizlar do'stlar. Obuna bo'lib layklar bosinglar. Hozir mana Jizzax metangamiz. Bu yoq metan, bu taraf ham metan ekan mana. Mana bu taraf ham metan ekan ana. Xullas metan Jizzaxdamiz. Sizlar mana shu bilan Rossiyaga xudo xohlasa yetib boramiz. Hozircha metanga yuribmiz. Metanda. Mana shu yerda metan katta yo'lda turibmiz. Kutish zali ekan mana shu yerda. Nihoyat mana shu saloyiga keldik ovqatlanishga. Mana. Oshxonasiga keldik. Murda bo'yicha mana. Buni keyin olib keling. Layklar bosib qo'llab-quvvatlaymiz. Qozoq, qozoq. Bu yerda Saylovjon boshchilikida delegatsiya Jizzaxda bir bilmayman rohatmi tohatmi degan amakam amakaydi mana. Mana shularda hammasi Rossiyada boryapti. Emur Qaytimda olib keldingmi? Nihoyat mana qozoq chegara o'zbek chegarasidan qozoq chegaraga kiryapmiz. Mana ikkita mashina российский va nima.